Assalomu alaykum, qadrli Sherzod aka. Aka, sog' salomat yuribsizmi? Bosh qotiradiganlar ko'paymayaptimi? Aka, umringiz uzun bo'lsin. Xudo sizga sabr toqat, ishlaringizga omad, choylaringizga qand bersin. Aka, mana shu qo'shiq siz uchun. Sherzod aka omadli odam. Sherzod aka olmaydilar dam. Har kuni qilib mehnat ular. Terib yuradi bog'dan gullar. Sherzod aka gullarni sotar. Gulni pulga aylantiradi. Sherzod aka har doim bilgan. Ishni ko'zini yaxshi biladi. Sherzod aka samolyot olar. Gul sotib do'stlarim, ishoning. Sherzod akani ishlarini ko'plar orzu qiladi doim. Sherzod aka, uyni ko'ptirmang.